Assalomu alaykum barcha barchaga. Bizni Instagram va Telegram gruppamizda kuzatib borayotganlar. Jimpillarimizni bitta-bitta mana обзор qilyapmiz. Hozir bitta ko'ringlarchi, mana ichlariga ahamiyat beringlar. Astarli, oldi orqasi dublonkalik, mana materiallariga ham ahamiyat beringlar. Juda ham chiroyli, zo'r dizaynda ishlagan cho'nchaklari bor. Yenglari kashmirdan, шерсть emas, kashmirdan. Umuman катушка ham bo'lmaydi, cho'zilib ham ketmaydi. Yoqalari ham shunaqa. Mana bitta manekinga solib, hozir bitta ko'rsatamiz. Mana bitta baho beringlar. Mana oldilari замок li, xohlasangiz замок ni qadaysiz, xohlasangiz oldini yoqa qilib kiysangiz ham juda ham chiroyli holatda turadi. Кофточка, kilotlarga bemalol kiyib yuborsanglar bo'laveradi. Student qizlarimizga tavsiya qilib qolamiz. Juda ham аккуратный model. Qorasini so'raganlarga mana qorani ham bitta ko'ringlar. Qorasi ham juda ham chiroyli, ichlari astarlik, oldi мех lari ham tiniq. Mana tiniq мех lari. Maza qilib kiyib yuborsanglar bo'laveradi. Bunisi ham bitta manekinga solib beramiz. Buni ham oldini yoqa qilib, oldidan замок larni qadab, bemalol maza qilib kiysanglar bo'ladi. Juda ham чёткий, аккуратный, вообще tiniq turadigan model. Keyingi rangini ko'rsatamiz. Qaymoq rang цвет i bo'ladi mana. Ko'ringlar, молочный цвет imiz. Oldilari, пух lari ham juda ham chiroyli, tekis turadi. Maza qilib kiyib olsanglar bo'laveradi. Xudo xohlasa, bexijolat narsa, atrofda hech kimda ko'rmaydigan modelingizdan. Bitta bo'laman, bitta zo'rini kiyaman, удар ini kiyaman deganlarga bemalol jo'natib qo'yaverasiz. Layk bosishni unutmang. Telegram gruppamiz bor. Telegram gruppamizga qo'shilishni unutmang. Hop, bizni manzilimiz Farg'ona viloyati Toshloq tumanida. Pastda telefon raqamlarimizni qoldiramiz. Bemalol bizga murojaat qilib, zakaz qilsanglar bo'ladi. O'zbekiston bo'ylab istalgan viloyat va shaharlarga доставка larimiz bor. Доставка larimiz BTS pochta orqali ketadi. Kimga agar mana shunaqa jimpillar kerak bo'lsa, jo'natib qo'ysangiz bo'ladi. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.